Har kuni do'stlar 6ta operatorimiz Mahmudjon kanalini obunachilari uchun Green Card'ga ro'yxatdan o'tkazishga yordam beryapti. Agarda sizlar ham Amerikaga borib, mumaygina daromadda eng kami 5000 dollar, 4000 dollarlik ish ishlamoqchi bo'lsangizlar, ayol kishimi, erkak kishimi, yoshlardan umuman qat'iy nazar do'stlar, Green Card'ga ro'yxatdan o'tishlarga sizlarga yordam beramiz albatta kelishilgan holatda. Agar sizlar ham Green Card yutib Amerikaga borib ishlamoqchi bo'lsangizlar, ushbu nomerlarga murojaat qilinglar, Telegram, WhatsApplari bor. Mahmudjonni shaxsan o'zi va uning 3-ta 4-ta yordamchilari bo'lib, chiroyli qilib sizlarga xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bemalol murojaat qilinglar. Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Bugun yakshanba, hamma uyda do'stlar, bozorlar to'lib yotibdi, mashinalar ham xudo xolasa ko'p. Chiqqanlar darmonda, chiqmaganlar armonda jiganlar. Xudo xolasa Captiva, Malibu, Arlandolarni va sizlarga desertiga do'stlar, Lada Vestalarni qo'shib qo'yganman. Bemalol videoni oxirigacha ko'ringlar, kanalga obuna bo'linglar do'stlar. Yarim puli borgan Nasiya savdoga Malibu berib yuboraman deyapti, Captiva ham xuddi shunaqa jiganlar. Undan tashqari naqd pulga egalardan, mashina purshlardan hammasidan bor do'stlar. Quyosh chiqyapti, lekin normal sovuq bor. Shuning uchun futbolka kiyib, uzdan nimcha kiyib olganman. Yana gapirib yurmanglar. Biz o'zbekmiz-ku, baribir gapiramiz. Mononi kepkasini qara, mononi kurtkasini qara, kurtka kiyib olibdi bu narsalarni. Shuning uchun jigarlar, kanalga obuna bo'linglar, like bosib qo'y, esdan chiqmasin jigarlarim. Va hammalarga yubor ilovasini taklif qilaman. Rossiyadan turib O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston larga bemalol arzon kurslarda dollar jo'natsa bo'laveradi. Yubor ilovasini yuklab olish uchun ko'rib turgan videoyingizni kommentariyasida silkasini qoldirganman. Bitta ustiga bossizlar jigarlar, gumbara qasir tortib olaverasiz. Yoki Play Market'dan ham, App Store'dan ham tortib olishlar mumkin. Haddi shuringlar, Mahmudjon sizlar bilan birgalikda yaxshi kunda xizmatingizdaman. Bossizlar, umringlar uzoq bo'lsin, tana joningizlar sog' bo'lsin. Yubor siz uchun maxsus. Bitta yuborib ko'ring, yubordan keyin menga rahmat aytasiz. Assalomu alaykum do'stlar. Sof sado internet magazinida soch soqol chiqaruvchi, simirtiruvchi, ozdiruvchi va kecha qurtini davolash, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof sado internet magazinining do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Sendan plyaj. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoning ostida nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Siz musofir yurtlarda yuribsiz. O'z yurtingizdagi sizni sog'inib, intiqib kutayotgan yaqinlaringizni bizning internet magazinimizdagi hadiya va sovg'alar bilan xursand qiling. Ota-onangiz va yaqinlaringiz uchun islomiy sovg'alar, joy namozlar, tasbih va mushkambar, ajoyib bo'lgan guldastalar mavjud. Ushbu mahsulotlarni bizdan xarid qilib, yaqinlaringiz va oila a'zolaringizni ajoyib holatda tabriklash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar sizga ushbu xizmatlarimiz ma'qul kelsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarimizga Telegram yoki WhatsApp orqali murojaat qiling. Chet eldan to'lov qilish imkoniyatlari ham bor. Bizning xizmatlarimiz O'zbekistonning barcha nuqtalari bo'ylab amalga oshiriladi. O'zimi qadrdon akalarim, xudo xolasa bugun aytilgandek Andijon mashina bozoridamiz akalar. Hafta kuniga yakshanba. Sanamiz 3-noyabr 2024-yil orada aytib o'tib ketadi do'stlar yillarini. Captiva, Malibu so'ragan birodarlarimizga imkon qadar qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz do'stlar. Bemalol kelaverasizlar. Soatimiz millari 10 ga qarab ketmoqda. 10 bo'ldi pashti jigarlar. Yengil-yengil egalardan ko'rsatavoramiz sizlarga. Andijon viloyat Xo'jaobod tumanida joylashgan mashina bozorimiz. Ha do'stlar, mana hamma mana shu yerda jigarlar. Boy aka, buni qo'yib qo'ying reklamaga. Assalomu alaykum. Yili nechchi do'zi? Puluchi. Bozoringiz bersin. 1700 dan o'zgina o'tib beradigan yili 2012. Bu kimdan akalar? Assalomu alaykum. Bu sizlardanmi aka? Yo'q, megasi buni. Mers chiqib qolgan ekan jigarlar, bitta mers. Egasi yo'q ekan. Bir aylanib kelamiz, egasi kelib qoladi. Ha, bo'lishi mumkin emas. Mana do'stlar, mana yerda Malibu'lar turibdi, Captiva'lar turibdi. Ha, bo'lishi mumkin emas. Boy aka, buni chi qo'yib qo'ying reklamaga. Assalomu alaykum. Nechchi yil? 2012 Malibu 1. Kraskasi qanaqa? Petnosi bor, 3ta yurgani chaki? 262 000. Bu Malibu 1 ning 1 ekan-a? Malibu 1 ning opa 1 ekan do'stlar. 4-chi paketda metan gazlari bilan rasxodlari yo'q ekan deyapti. Holatlari. Ha, balonlaringizni ham bitta ko'rasizlar. Dokumentlari ham siz aka? O'zlarining nomida sijeniya, chihol, ana patologlar. Puli nech pul aka buni? 1700 kamini qilib beramiz do'stlar. Variant barter aka.
Variant ki neç pulga çıkardı? 6000'ge? 6000 bilen dostlar variant oymoy uzvarışke. Hop kete oramız. Nahtke bozor kımadın bunu şöp? Nömeriz? 90'li. 200 0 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
bunun rengini tarihler cikeler. Neç pul buldu ki bu? Qashqadaryo oylar dostlar kelib olib ketibdi 14 mingga. Yili nechidaki? 16. Birda uchi bu? Birda uchi eng puli do'stlar. Mana. Oma gap yo, ranglari ham jab bo'lib chiqaringlar. Ha, dastavkalari bilan do'stlar olib berishga bemavol. Mana do'stlar, bekarga aytmayman. Ijtimoiy tarmoqlarga reklamani qo'ydiringlar deb jigarlar. Odamlar Qashqadaryodan turib zakaz qilyapti. Bu mali bu kimdan? Yo'q buni egalari do'stlar. Aka qaysi biri sizdan? Ne çi bu neyle koyup bir reklamı ki? Evet. Pulu kaç özü? 20 yarı. Yılı çak ya? 20. Hazar izbersin. 2017'de 20.500 akın. Bu çi şef sizden bas mı? Evet. Hakem hem körü yaptı. Köp moşunlar dostlar hali egası yok. Çıkkanı yok. Ama ukula yaptı yudu. Klaslar alaka çıkıp. Bemol, opket oraslar. Kaptiva soragenlerge dostlar. Bas ingizler. Pit nosu bu arada ise? Evet. Yürgen kaç dediniz? 288 mi? Yılı neçe dediniz? 11. Ana dostlar, oxirida yana bitta qaytarib qo'yibman sizlarga ma'lumotini. Qo'rg'on tepaning mashinasi bitta kelasizlar, ko'rib olib ketaverasizlar. Gazlari propan aytilgandek 65 talik o'chirib turib yurmaysizlar. Jetorni chiqib qo'yib akalar. Necha yili buni? 2023-21 ming yurgan 70 mi aka bu? X70 plus do'stlar. Bitta ko'ringlar mana. Toza aka bu? Balonlar ama dostlar koyuyorlar. Tanirofi'ye bir yıl ruhsatları bu. Ne bu hücretke? Yaplaşıyoruz. Salonlar ama dostlar. Ana. Ake benzin mi bu? Benzin ya. Bu benzin. Rasvotu neşte yedim? 7.5'te bu rasvotu. 7.5'te? Akeler. 80'e mi koyuyorlar? 80. 80'de dostlar 7.5'te yürü yaptıkken. Telefon, klaslar. Pulun neç pulu yapsa ki? 23 mi? Kami bor akalarim. Variantga ham berasizmi, variantga ki? Necha pul puli borga? 15 ming puli borga do'stlar, Jetaur X70 plus ni variantga oymoy bo'lishga gaplashaveramiz. Dev mashinam borga barteri? Bemol do'stlar, murojaat qilasizlar, liboy turiga gaplashaveramiz, telefon qilinglar. Nomeringiz aka? 90li 387 77-74. Bo'ldi, nazoringiz bersin. Rahmat. Akalarim telefon qilamiz, aloqaga chiqib o'ramiz. Dokument ham sirasi aka. Sirasi, muammosi yo'q, bitaveradi demoqda. Trekkerchi boy aka, assalomu alaykum. Kimdan bu? Necha yili? 2019. Kraskasi qanaqa? 10 kilo bu odam? Mash kiloda bor do'stlar, i kapotda jindek bor. Xo'p. Bular 1.8 bo'ladi aka. 1.8 motor bo'ladi bular do'stlar. Yurgani qancha buni? 130 ming. 130 ming yurgan. Gazlari propan ekan. 4-chi pokoleniya. 1.8 motor uchadi do'stlar, propan gazga o'zlar bilasizlar, benzindan ham zo'r propan. Salonlar ukam deganlarga mana. Salonlari bu full ekan aka avtomati. Avtomat, o'z luki bo'lmaydi bularda. Motor, xadavoy, korobka. Qayerda mashinasi bor aka? Asakani mashinasi ukam hamma yo'g'i joy joyida. Gap yo'q. Polni zapravka bilan qancha yuryapsiz aka? Shu mashinada ko'pda ishlar bilan 560 ta yurishdi. Molodes, nechta tali bu? Kattasi. Hali kapsuladami? 65 taligi? 65 tali. Tushunali. Puli qancha aka? Puli? 13 yarim deyapsiz, o'tib beraman. 13 yarim kami bor. Variantga ham berasizmi? Yo'q, variantga beraman. Bozor nechmi qildi bozor? Bozor 10 ming qilyapti. Bozor do'stlar 10 ming, 11 ming qilyapti, berilmayapti ekan. 130 ming. Kraskasi o'zingizda bo'lganmi yo siz shunaqa olganmisiz? Men shunday olganman, 1 yil bo'ldi. Tekshirtirganmisiz? Tekshirtirgan, o'sha yerda degan. Shpakulovka, buyoq-buyoq nimami? Ichlari yaxshimi? Oldi kapoti bilan 10 kirlov. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 lik. 787 72 72
85. Dostlar bir qator tekshirtirib olasizlar akam bilan maslahat qilib, ichiga o'tmagan ukam deyapti. Telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Bir variantga bermaysizmi? Bir yarim pul bo'lgan. Ha? Yo, yo, unaqa olmayman aka. Davom etamiz do'stlar. Andijondamiz. Ko'ringlar. Bo'chi bo'y aka, qo'yib bering reklamaga. Nechchi yil? 12. Captiva'larda davom etamiz. Yil 2012. Kraskasi qanaqa? Top-toz yurganichi. 151 000 yurgan kraskalari top-toza. Yil 2012. Captiva so'ragan jigarlarga. Niyat qilib qo'ylar inshaalloh. Hech narsa emas, odamlar minaman deb niyat qilib yurganlarga beraman desa hech narsa emas. Bundan zo'rini minasiz inshaalloh. Men ham niyat qildim. Tomoshada paroglari, balonlarimizni ham ko'ryapsizlar do'stlar, holati. Gazi qanaqa aka? Propan 65 talimi? 61 tali do'stlar. Hali tabletkadan-da to'g'rimi? Puluchi buni? 13 ming kami bor. Nasiyaga ham berasizmi? Bozor qancha qilyapti aka? Qayerda mashinasi bu? O'z nomingizda. 11200 qilyapti bozor, do'stlarim, berilmabdi. Telefon qilaverasizlar. Nomerni ayting. 90 lik. 389 5606. Qadirdonlar murojaat qilamiz, aloqaga chiqib o'ramiz. Endi ancha-muncha molim bor, qo'yim bor, pul sal yetmay qopti deganlarga qanaqa beraverasiz? 15-20. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Baliqchi nima ishlasi ekan do'stlar, telefon qilaverasizlar. Bemor mana. Egalaridan xudo xohlasa ko'rsatayapman do'stlar. Bu trekker kimdan ekan? 3600 km gunagan o'zi. Aka, bu trekker sizlardan emasmi? Pulini bilmaysizmi? 23000 yurgan ekan do'stlar, egasi yo'q ekan, bo'lmasa qo'yib berardim sizlarga. Arlando tushib sizdanmi? Nechchi buningizlar? 14. Kraskasichi? Hozir. 2014 kraskasi toza. Gazi propan. Akalar, mana ko'ringlar holatini. 1.6 bo'ladi-ya bularni motor aka. 1.8 mi? Yurgani qancha buni? 197 000 yurgan. Salonlarimiz mana sizlarga do'stlar. Paysas qanaqa aka buni? 3-chi paysa, avtomat, cruise control do'stlar. Xullas mashina mana. Rossiyaga qatnayotgan akalarimiz juda ko'p. So'rashadi. Ukam chiqaring Arlandolardan deb. Mana do'stlar, xudo xolasa, e'tiborlarga havola qilaveramiz. Nech pul bor aka? Zadning kameralari ham bor ekan buni. 14 deyapsiz. 14 ming kami bor. Xolasa, do'stlar mana. 7 kishilik qolaverasizlar. Shopir bilan 8 ta ham olib ketaverasiz, sig'ishsizlar. Bo'lmasa yotqizib olib, bemalol bagajdan foydalanasizlar. Variantga ham berasizlarmi aka? Bozor qancha qilyan? Devoga barterchi. Pul kere, naqdga akalarim. Nomeringiz? 90li. Aha. 964 1131. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Qayerda mashinasi edi bu? Qora suvdi mashinasi ekan. Qora suvlar olib qo'yinglar o'zlarida qolsin mashina. Olib ketasizlar. Bu kimdan bu akalar? Assalomu alaykum. Nechchi buningizlar? 23. 2023 akalarim. Kraskalar qanaqa aka buni? Miatina, petno, metno, hech narsa yo'q-a? 100% do'stlar, top toza. Jetavordan zo'r deyapti dizmi hozir? Jetavor 95dan, 95dan keyin chiqqanda bu. Ha, nechchi o'zi bu jetavorda aka? 6 turbina eng fuli. Ha. Eng fuli do'stlar, bro 6 turbina. Ko'ringlar mana. Panoramik luk, bezprovodnoy bor, stakanchik xullas meta, katta monitor do'stlar va buni daje turkimisi. Ha, barda hali denligi bo'ladi. Barada do'stlar, hali denglari ham bor. Abduf Abagrefchi. Pamet sidini ham bormi? Mani betiga o'tirib olib ana qilib ketsa ketaveradi bu. Ha, yo'g'i? Palasa derjaniyami? Palasa udirjaniyalargacha bor do'stlar. Slipoy zonalar endi bularga yangilik emas. Bo'lmi blok piano bo'lgan aka. Aha, aha. Probegi qancha dedingiz buni aka? 30 ming. 30 ming yurgan do'stlarim. Top toza deyapti mashina, ko'ringlar. Puli qancha aka? 25 ming kami bor, o'tib chiroyli qilib beramiz oladigan xaridorlarga. Variantga ham berasizmi? 15 ming bo'lsa beramiz. 15 ming dollar puli bo'lsa, oy-moy bo'lib to'lashga akalar olib ketaveramiz. Telefon qilaverasiz. Nomerni ayting aka.
90'lı. 288, 89, 88. Ne oldu? Yine bir tane var. 88'li. 975, 00, 07. Hakeler müracaat kılamız. Bazar ne iş bul kıldı şey bunu? 23.500'ge bazarga berilmabdi. Telefon koyular, nahtge, variantge, uzvarışge yaplaşıyoruz. Nasıl orası? Sağ olun şefim. Hop, jigarlar, davom etamiz. Andijon, hafta kuniga yakshanba sizlar bilan ko'rishtiribmiz. Malibu, Captiva, bu chiboyga qo'yib bering reklamaga. 2011 ga 12 118 ming yurgan. Do'stlar, mana balonlarini sizlarga ko'rsatay. Qish kelyapti, kommentariyada yozib yotibsizlar. Balonlarini ham ko'proq ko'rsating degan. Kraska qanaqa edi aka? Kraska top-toza. Ko'ringlar akalarim bitta. Holatlar. Texnik holatda kam yo'q-a? Benzin mi bu lazım? Benzin eken dostlarım. Ha, sarga oldular ne? Bitti koyular halatını. Ne beyim o? Murat'ı koyar aslan. Narxı dostlar 12.300 kamına kılıp bir hemen demokta. Görünüz hemen orka tamolları. Yön tamolları ne? Görünüşler. Dağılası bir hiç olur. Tut da bunun yap yankı. Hake variant kem bir aslan? Buraya ajdaniyeleri var dostlar. Hatta bulup bulup tuluşka bir almayemeyiz. Bazar kımadı mı bunun? Ne çıkın? Devoga barterchi. Devoga barter bor 11500 naqdga bozorga bermab takalarim. Telefon nomerlari 93 258 47 77. Bozorlar bersin aka. Mana yana bitta Arlando akalarim. Bu kimni? Sardanmi bu? Nechchi yil aka? 14 do'stlar, yana bitta Arlando. Kraskasi qanaqa aka? Toza pitnosi bor orqa eshigida, gazi propan. Neshtali? Qancha yuradi ashinga polni zapravka bilan? 500 shaharda chi 500 km yuraveradigan do'stlar, 61 tali gaz bilan, u tabletka bo'ladi. Dalniga endi ko'proq bo'lsa kerak aka. Pulku bu. Ochib qo'ying. Pultini bosib qo'ying, brat. Aka bu nechinchi pozitsiyasi? Korobkalar mexanik ekan. Akalarim, motorlari mana sizlarga. Ko'ringlar holatini. Xo'p. Salonlar ukam deganlarga. Ha, salonlar. Akalarim yurlarchi. Yurgani 396 ming yurgan ekan mashina. Puli nech pul? 11 ming. 11 ming akalar kamini qilib beramiz. Variantni ham berasiz. Bozor qancha qildi aka? So'rashyapti, devoga barteri bor, variant yo'q, faqat naqdga. Nomeringiz aka? 88 232 72 82. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Jigarlar, telefon qilasizlar, hop ketaveramiz mana sizlarga. Rossiya chakalarimiz ko'p so'rayotgan do'z Arlondo'da. Bosa bosdi kam deb. Mana xudo xolasi ko'rsatyapmiz. Netta ham do'stlar Captiva bor ekan. Bu Captiva kimdan akalar? Necha bin uyli? 9. Kraskasi. Yurgani qancha? 256 000 yurgan kraskasi top toza 2009-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Captiva so'raganlarga ana avtomashinani holatlari. Aka, gazi qanaqa buni? 30 talidan 4 ta. Metan. Metan 30 talidan 4 ta, 120 ta gazi bor do'stlar. Balonlari yumshoq. Ha, 4-pakelini ham gazi. Balonlari yumshoq balon. Yurish turish, motor, hadavoy, korobka aka. Behijolat. Net qayerda boshlasi bu aka? Asakani mashinasi. Nech pul bu? 10.5 ming kami bor. Variantga ham berasizmi? Barterlarga bor. Barterga bor. Bozor nech pul qilyapti? Bozor 9 minggacha. 9 minggacha do'stlar bozor qildi. Berilmabdi akalarim. Telefon nomeringiz aka? 0108. Bo'ldi akalar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Buchi bu shepim. Sizdanmi? Nechchi buni yili? 2009. Metan nechtali bu? 90 tali. 90 tali bitta gazi bor metan do'stlar. Kraskasi qanaqa aka? Butun mashina. Butun mashina. Ko'rsatib tekshirtirib olaverasiz. Yurganichi? Yurganichi 250. 250 ming yurgan do'stlar. Noldan motor qilib qo'yildi. Motorlari noldan qilib qo'yilgan. Hadavoy korobkalari chaki? Hamma yo'q joyida. Hamma yo'q joy-joyida. Narxini gapiring. Narxi endi kelishtirib beraveramiz, pul zarar. Nechi pul endi yozib qo'y aka? Obunachilarga.
10 bin yazıp yorayım. Kami var? Ha. 10 bin akalar kamini kılıp veriyemez. Bana sizlerge kobalt pulüge bitti Captiva. Pul zararlı ülkem diye yaptı. Faydalanıp koylar. Variantge verilmedi pul kedege ki bu masa. Bu yol yapsın mı? Kaşımın yan çıkmaya gelmez. Ha ha ha. Mahalle köyde minilgen. Ha ha ha. Tolke mahalle köyde minilgen. Nömer de atıyan ki? 93.2. Aha. 855. Aha. 11.33. Ne şülge vermediniz? Onu pasla bir şey yap. Onu pasla bir şey yap. Bozarız versin ha ki? Bizim ilgilerden, dostlar, dehkanlardan. Vallahi azat hemen. Telefon kıyılar dostlar bana. Fakat kraskalarını hem yoğun teşirttirip, yürüştürüşlerini, halatlarını bilip, şaraitken ben başlarına okuyup orasılar. Bu Malibu çeke sizden mi bu yem? Hani bu niye geler? Çöte. Nipra'da yatsa işte öyle. Kulf Malibu'lar dostlar. Bu yem kulf benimce. Bu Malibu kimden akalarım? Epike, epike. Ha bu haligi bırattan, uzumuzu bırattan dostlar. Tanış bola, haligi ilanlarına olası. Çöt kirlip sırrı. Koşat ama. Volkswagen Caddy mi bu? Caddy ya. Neçi bunu yiyelim? Salam olayım. Salam olayım. 20, 21 kuşu da alın geldi. Kraskalar kanaka bunu? Taza. Taza? Yürgeni çi? Yürgeni 87 mi? Aha. 4. paketine propan kopuydu ki. Neçi tali yake propanı? 65 tali. Neçi tali yürüyordu? Yürüyor mu böyle? 600-500. Ha yürüyordu. Hani dostlar. 6 litre benzinde rasvotu var. Yani kopuydu. Ha doğru kanakaydı bunlardaki. Neçi li? Benim 1.6 motor. 1.6 motor. 2 spidometre. Ana dostlar. Atmosfer ne motoru? Ha. Atmosfer ne bo'ladi dostlar? 7 o'rindiqli. Aha. 7 o'rindiqli. Ana dostlar, salonlarimiz ham bitta ko'ringlar. Nech pul endi bu, aka? 18 kami bor. 18 ming kami bor. Beramiz. Maslahat qilib telefon qilaverasiz. Variantga ham berasizmi, aka? Variant yangi Cobalt bo'lsa, ustiga kelishaveramiz. Cobalt bo'lsa, plus minusini gaplashaveramiz. Bozorchi, bozor qancha qilyapti buni? Bozor beryapti. Nomeringiz? 90258-9060. Aka, telefon qilamiz, aloqaga chiqib, mashinani olib ketaveramiz. Murojaat qilaverasiz aka. Bosinglar. Ladalardan ham ukam deganlarga Lada Vesta. Oppog'idan do'stlar, ko'ringizlar bitta. Yili necha aka? 130 ming yurgan, 2020. Aka toza. Pulchi. Ular aka 10 ming kami bor deyapti. 10 ming akalar kami bor. Variantga ham berasizmi? Kelishaveramiz, maslahat qilaveramiz do'stlar. Devoga barterichi. Bunga ham bor. Buni yili nechchi? Buni yili 2019. 19. Puli, kraskasi? Ha, do'stlar. Orqada petmosida bor demoqda do'stlar. Mashina o'zlari nomida ekan. Dokumentidan umuman muammosi yo'q ekan akalarim. Buni puli qancha? Aka buni ham 10dan o'tib beramiz. Buni ham 10dan do'stlar o'tib beramiz. Murojaat qilaverasizlar. 87 ming yurgan. Anaqa javob berdi? Chigota udarmaga, mashina ketdi. Zadi yurib yotganda tekka, sefko. Bil, gap so'zi. Qadirdonlar murojaat qila balog'iga chiqib, olib ketaverasizlar. Nomerni ayting. 90li. Aha. 211 0105. Ha, nomer ham sizlardanmi? U ham. Nechchi uni yili? Aka 2020. 20. Hop, puli qancha buni? 50 ming yurgan toza. 18 mexanikani eng fulidan. Pulichi pul aka buni. 11 ming kami bor deyapti. 11 ming do'stlar kamini qilib beramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Ana akalar. Nomerlar hozirgi murojaat qilib, ko'rib, ko'rsatib, minib, test drive qilib hammasini do'stlar chotga qilib berasiz. Oldirilgan nomerlar.